Bugun bir xabar o'qib qoldim. Ya'ni tonirovkaga rasman ruxsat berilgandan keyin 1,5 yil ichida haydovchilar tonirovka uchun 302 milliard 600 million so'mdan oshiqroq pul to'lagan. Ya'ni salkam 29 million dollar tonirovka uchun to'langan pullar, ya'ni soya uchun davlat shuncha pul olyapti. Lekin eng qizig'i, bu pullar davlat byudjetiga tushmaydi. Ya'ni biz maktablar qurilmaydi, yo'llar ta'mirlanmaydi, suv yo'q joyga suv bormaydi, gaz yo'q joyga gaz bormaydi. Bu pullarning evaziga oyliklar yoki pensiyalar ham oshmaydi. Bu pullarning hammasini Ichki ishlar vazirligi o'zi oladi, bu o'zi ishlatadi. Endi savolda soya uchun shuncha pul to'lagandan keyin xalqni o'ziga nimadir berilishi kerak emasmi? Va o'zi biz juda ham quyoshli yurtmiz. Taklif qilmoqchi edimki, o'sha orqa yon oynalarga yilning issiq paytida, ya'ni aprel va sentyabr oylarida bu tekin bo'lish kerak. Tasavvur qiling, Jahongir Otajonov prezident bo'lsa. Menga qara, bu ahvollaring ketmaydi, yo'l qo'ymayman. Yo'qligimda ja haddinglardan oshib ketibsanlar. Hammang qo'shiq aytasan, dumalab aytasan, duch kelgan joyida dumalayverasan. Agar kimda kim xirgoy qilayotganida o'tirsa, tursa yoki yursa, eng kam oylik ish haqining 1000 barobari miqdorida jarimaga tortiladi. Butun 34 million odam qo'shiq aytadi. Har bitta odam kamida 5 yil qo'shiq stajiga ega bo'lishi kerak. Ana undan keyin soqol qo'yib mulla bo'lasizlarda hammaga aql yetasizlar. Yana oldilaringda prezident bo'lishdek ish turibdi. Bitta mamlakatga bitta prezident kam. 34 millionta prezident bo'ladi. Voy bu sira o'xshamas ekan. Jahongir Otajonov qo'shiqchi bo'lib qo'shiqchi emas edi. Baqiradigan odam edi desak sal to'g'riroq bo'ladi. Yig'ishtiribdi, to'g'ri qilibdi. Endi ikkita surani o'rganib olib boshqalarga aql o'rgatmasin. Tinchgina ibodatini qilib yursin. Birovlarga dindan saboq berishdan oldin o'qisin, ustozlardan saboq olsin. Hozir esa u insonni qotirishdan boshqaga yaramaydi. Prezident degan so'zni esa umuman tiliga olmasin. Shunda yaxshi bo'ladi, demoqda ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Prezident Shavkat Mirziyoyev hududlar rivoji, aholi hayoti bilan yaqindan tanishish maqsadida Buxoro viloyatiga jo'nab ketdi. Safar davomida agrosanoat, to'qimachilik, axborot texnologiyalari, tibbiyot sohalaridagi korxonalar faoliyati, shahar va tumanlardagi bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirish rejalashtirilgan. Yangi qonun kuchga kirdi. Ishsizlik nafaqasi oshiriladi. 21 yanvardan aholi bandligi to'g'risidagi qonun kuchga kirdi. Bu haqda Adliya vazirligi xabar berdi. Qonunga ko'ra, ishsizlik nafaqasi 12 oylik davr ichida ko'pi bilan 26 hafta davomida to'lanadi. Ishsizlik nafaqasi miqdori quyidagicha oshiriladi. Ishdan va ish haqidan so'nggi 12 oylik davr ichida mahrum bo'lgan shaxslarga avvalgi ish joyidagi o'rtacha oylik ish haqining 50% miqdorida, lekin mehnatga haq to'lashning eng kam miqdoridan oz bo'lmagan miqdorda. Ishdan va ish haqidan mahrum bo'lgan hamda uzoq tanaffusdan keyin mehnat faoliyatini qayta boshlashga harakat qilayotgan shaxslarga bir barobar miqdorda. Ilgari ishlamagan birinchi marta ish qidirayotgan shaxslarga kamida 75% miqdorida to'lanadi. Rossiyada kanalizatsiya qudug'idan polietilen paketga o'ralgan o'zbekistonlik erkakning jasadi topildi. Rossiyaning Lipetsk viloyatida 19 yanvar kuni yangi qurilgan uy kanalizatsiyasi qudug'idan polietilen paketga o'ralgan 33 yoshli o'zbekistonlik erkakning jasadi topildi. Ma'lum qilinishicha, 19 yanvar kuni Dobrinskiy tumani Studentka qishlog'ida yangi qurilgan uy egalari kanalizatsiya qudug'idan polietilen paketga o'ralgan 33 yoshli erkakning jasadini topib, bu haqda huquqni muhofaza qilish idoralariga xabar bergan. Voqea joyiga tezkor tergov guruhi yetib borgan. Jasad tekshirilganida bo'yin va bosh qismida jarohatlar borligi aniqlangan. Ayni paytda sodir etilgan jinoyatning barcha holatlari o'rganilmoqda. Shuningdek, qotilni aniqlash maqsadida tergov harakati va sud ekspertizasi olib borilyapti. Ma'lum qilinishicha, uy egalari so'roq qilinmoqda va qurilish ishlarida qatnashgan marhumning tanishlari surishtirilib aniqlanyapti. Ular endi yo'q. Ramzan Qodirov otasining qabri ustida qilgan qasamyodini bajardi. Checheniston rahbari Ramzan Qodirov asosiy burchini bajardi. U respublikada yashirin ravishda jinoiy guruhni yo'q qildi. Ramzan otasining qabri oldida shunday qasamyod qilgan edi va va'dasini bajardi. Uning so'zlariga ko'ra, bu katta yuk edi. Ammo otasi Ahmad Qodirov boshlagan ishdan voz kecha olmadi. U o'zining kontekstdagi sahifasida shunday bayonot bilan chiqdi.
boshliqlar qo'mondonining amiri deb nomlangan amirlar boshchiligidagi butun yashirin jinoiy guruhni tugatish to'g'risidagi buyruq bugun bajarildi va men otamning qabri oldida qilgan qasamyodimni ado etdim, deb yozadi Qodirov. U va'dani bajarish uchun bir nechta uyqusiz tunni boshdan kechirgan va keskin harakatlar qilganini tan oldi. Ma'lumot uchun Aslan Buyutukayevning to'dasini tugatish 20 yanvarda yakunlandi. Uning 6 a'zosi federal qidiruvda bo'lgan, ammo u 2 marta ta'qiblardan qochishga muvaffaq bo'lgan. 3 nafar terrorchi Checheniston, biri Astraxan, 5-inchisi Qozog'istondan bo'lgan. Shuningdek, to'dada o'tgan yili qidiruvga berilgan ukrainaliklar ham bo'lgan. Qodirov o'zining Telegram kanalida so'nggi 6 oy jangarining surati va hujjatini e'lon qilgan edi. U maxsus operatsiya uzoq vaqtdan beri rejalashtirilgan va rejani ishlab chiqishda shaxsan o'zi ishtirok etganini ta'kidladi. Dastlabki qadam. Biden Trampning 4 muhim qarorini bekor qildi. Endigina ish boshlagan AQSh prezidenti Jo Bayden sobiq prezident Donald Trampning qarorlarini bekor qilingan hujjatlarni imzoladi. Shunday qilib, Bayden mamlakatni Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga qaytarish to'g'risidagi farmonga imzo chekdi. Bundan tashqari, Baydenning qarori bilan Qo'shma Shtatlar Parijdagi iqlim kelishuviga qaytmoqda. Shu shartnomadan Tramp ham mamlakatni olib chiqib ketgan. Bayden shuningdek Meksika bilan chegarada devor qurilishini to'xtatdi va chegaradagi favqulodda rejimni bekor qildi. Shuningdek, musulmonlarga taqiq deb nom olgan Yaqin Sharqdagi bir qator mamlakatlar vakillarining AQShga kirishidagi cheklovlarni bekor qilish to'g'risida hujjat imzolandi. Saylovoldi tashviqoti paytida Bayden ushbu Trampning barcha farmonlarini bekor qilishga va AQShning xalqaro shartnomalardagi ishtirokini hamda migrantlar bilan bog'liq vaziyatni normallashtirishga va'da bergandi. Sayyoh bloger tog'da muzlab vafot etdi. Kanadada 21 yoshli sayyoh bloger Nikki Danelli tog'da sayr qilish paytida vafot etgan. Hodisa o'tgan hafta oxirida mamlakat g'arbiy Britaniya Kolumbiyasi hududidagi Cypress bog'ida sodir bo'lgan. Qiz yolg'iz o'zi toqqa chiqib ketgan, adashgan va qaytib kela olmagan. Danelli tik qiyalikdan topilgan. Qiz qutqaruv bazasiga olib borilgan va u yerda shifokorlar uning o'lganini ma'lum qilgan. Mahalliy hokimiyat ma'lumotlariga ko'ra, yo'qolgan bloger tanishini yordamga chaqirgan. Shundan keyin u bilan aloqa yo'qolgan. Shu bilan birga qutqaruv xizmati vakili Danelli tanishiga emas, qutqaruv xizmatiga qo'ng'iroq qilganida uni oldinroq topish imkoni bo'lishini qayd etgan. Danelli yolg'iz sayohat qilishni xush ko'rgan. Milliarder va supermodelning 24 yoshli o'g'li o'lik holda topildi. Milliarder Peter Brandt va supermodel Stefani Seymourning o'g'li 24 yoshli Gary Brandt giyohvandlikdan vafot etgan. Yigit 17 yanvar kuni giyohvandlikdan davolanish uchun reabilitatsiya klinikasiga yuborilishdan bir necha kun oldin o'lik holda topildi. Halokatli dard uni juda erta hayotdan olib ketdi. Biz qayg'udamiz. U shu yoshida ko'pgina yutuqlarga erishdi. Tirik bo'lganida yana qanday yutuqlarga erishishi mumkinligini endi hech qachon bila olmaymiz, deyishadi qarindoshlari. Reabilitatsiya markazdan qaytgach, Gary otasiga tegishli bo'lgan jurnalda ishlamoqchi edi. Gary Brandt manekenchi bo'lib ishlagan, moda namoyishlarida qatnashgan, jurnal uchun suratlarga tushgan, brendlar bilan hamkorlik qilgan. U shuningdek akasi bilan birgalikda dekorativ kosmetik vositalarini ishlab chiqargan edi. Birlashgan Arab Amirligida noodatiy pushtikul topildi. Birlashgan Arab Amirligida yangi noyob tabiiy belgi pushtikul topildi. G'ayrioddiy suv rangiga ega bo'lgan ko'lni mahalliy 19 yoshli talaba Ammar Al-Farsi topgan. U dronni ishga tushirgan va Rasul Xayma Amirligining Al-Rams hududida suratga ola boshlagan. Pushti suv bilan qoplangan ko'lning rasmlari eni 10 metr va uzunligi 40 metr, qirg'oqdan 100 metr narida, Saraya orollarida olingan. Noyob fotosuratlar tez ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Noyob rangli ko'l suvi bir hujayrali suv o'tlari va sho'r suvda ko'payadigan galobakteriyalar tufayli pushti rangga ega bo'ladi. Ular karotenoid qizil pigmentlarni ajratib chiqaradi. Ras Al-Xayma atrof muhitni rivojlantirish bo'yicha bosh direktori doktor Seyf Al-Gaz shunday dedi. Qizil suv o'tlarining ko'payishi sababli suv pushti rangga aylanib bormoqda. Bu yerda 4000 dan ortiq suv o'tlari turi mavjud. Uning qo'shimcha qilishicha, suvda rang o'zgarishi uchun haqiqiy sabablarni aniqlash uchun laboratoriyada ko'l suvidagi namunalar to'planishi va tahlil qilinishi kerak.